Bugun sizlarga eng arzon skuterlarni narxi bilan aytib o'taman и обзор ni qilib beraman. Bundan oldin videoga layk bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Biz hozir Armada Motorsni Andijondagi ikkinchi filialidamiz. Xullas, ko'rishinglar mumkin, ichkarida ham полный skuterlar и tashqarida ham skuterlar bor. Xo'p, birinchi boshlaydigan skuterlarimiz Zemma. Bular narxini 280 dollardan qilib beramiz. Oldi tormozlari жидкость li bo'ladi и balon razmerlari ham ancha katta bo'ladi. Akkumulyatorlari 20 amperlik bo'ladi, akalar. 280 dollardan olib ketsanglar bo'ladi. И keyingi skuterlarimiz, yangi kelgan skuterlarimiz. Xo'p, narxi 480 dollar. Xohlasanglar литий-ион akkumulyatorda, xohlasanglar гелевый akkumulyatorlarda qilib beramiz, akalar, и bo'lib to'lashga ham olsanglar bo'ladi. Mana. Xo'p, keyingi skuterlarimiz Gero bo'ladi, akalar. Garantiyalik Li 9, 480 dollar, 100 kilometr yuradi. 430 dollarga. Kichkina variant, akalar. 1 yil garantiyasi bor. Bularimiz narxi 480 dollar. Mana, ko'rsanglar bo'ladi, akalar. Eng sifatlilari shular bo'ladi. И bu yoqda benzinli skuterlarimiz ham bor. 125 kub, 750, 850, 1050, 1100, 850, 900 dollar. Tank, Rocket и bular 150 kubali bo'ladi, akalar. 100 kilometrga 3 litr расход qiladi. Xo'p, bu tarafda yoshi kattalar uchun mo'ljallangan Armada Micro skuterlar, akalar. 800 dollardan olib ketsanglar bo'ladi. Har xil ranglari bor. Mana shu yerning o'zida to'rt xil rangi bor, akalar. Yana ko'rsanglar bo'ladi. Bularni ham bo'lib to'lashga olsanglar bo'ladi, akalar. Xo'p, Mini Muravey. Buni ham narxini 800 dollar qilib beramiz, akalar. Orqasida ikkita odam o'tiradi. И yukxona qilib ishlatsanglar, 300 kilodan 400 kilo, 400 kilogacha bemalol yuk ko'taradi. Xo'p, keyingi modellarimiz usti yopiq sport modellari. 700 dollardan, akalar. И usti ochiq variantini 600 dollardan olib kelsanglar bo'ladi. Mana. И keyingi skuterimiz 530 dollardan 2000 vatli Tesla. Paytida 850, 900 sotganmiz, 530 dollar. 600 dollardan harbiy skuter, akalar. 500 dollardan Tesla. 650, akalar, Gero, 1 yillik garantiyasi bor. Xo'p, bu tarafda Gero 650, 650, yana bitta 650, 650, 850 dollar, akalar, mana. Bu 950, Gero bilan Armada совместный chiqargan. И bu tarafda полный Aima tank 1100 dollardan 150 kilometr yuradigan, 1,5 yil garantiyaga ega. Ko'rsanglar bo'ladi. И bu yoqda 800 dollardan xarid qilsanglar bo'ladi. Xo'p, aytib o'tgan skuterlarimni naqd pulga ham и bo'lib to'lashga ham xarid qilsanglar bo'ladi. Bemalol do'konlarimizga kelsanglar bo'ladi yokida pastdagi raqamlarga telefon qilsanglar, to'liq ma'lumotni berib o'tadi. Bundan tashqari, bizda barcha turdagi skuterlarga запчасть, aksessuarlarni ham topsanglar bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqib kelaverasizlar.